assalomu alaykum barchaga bugun sizlar bilan Podagra, leshniy qan sindromi perimidin metabolizmi va Aratat arataasiduriya kasalliklari haqida gaplashib o'tamiz ya'ni nukleotidlar almashinuvini bugun yakunlaymiz Xo'p, dastlab giperurikemiya holati haqida gaplashib o'tsak giperurikemiya qonda sidiko oshib ketishi yoki sidikda sidi kislotaning oshib ketishi normal holatda u uch yetti milligramm taqsim litrgacha bo'ladi giperurikemiya holatda oshib ketadi bilamiz sidi kisota p katabolizmni oxirgi mahsuloti edi endi qachon giperrukimiya kuzatiladi ya'ni sabablari nima purin katabolizmi ochlik vaqtida oshib ketadi ana shu ochlik vaqtida ham demak qonda siydik kislota miqdori oshishi mumkin purinlar katabolizmi hisobiga yoki sidik kislota ekskretsiyasi buzilsa bu asosan buyrakning turli xil kasalliklari jumladan buyrak yetishmovchiligiga olib keladigan turli xil xastaliklarda siydik yaxshi chiqmaganligi uchun qonda sidik kislota osha boshlaydi yoki ko'p go'shtli ovqatlanishda go'sht bidan kirgan purin nukleotidlari ko'proq katabolizmga uchraydi bu yerda pur nuklotiklar ko'p parchalanganligi uchun demak sidiksiyada ko'p hosil bo'lib boylar kasalligi deb nomlanuvchi kasallik kelib chiqishi mumkin endi bu yerda purinuklotlar sintezi bo'lib xato yozilib ketgan ekan demak purin nukloodlari katabolizm oshadi ko'p ko'p go'shtli ovqat yeganda ho'p siyat qutqaruv yo'li fermentlaridagi mutatsiya hisobiga ham demak purunukloodlari parchalanayotgan vaqtda qutqarib qolinmaydi va parchalanish oshib ketadi bunda ham qonda sik ko'payadi oqibatda ko'pincha boylar kasalligi podagra kelib chiqishi mumkin sabab sidik kisota gidrofob bo'lganligi uchun turli xil bo'g'imlarda to'planishi ularda o'ziga xos tuzli yig'indilarni hosil qilishi mumkin podagra so'zini ma'nosi pod oyoq agra qopqon aynan oyoqning bosh barmog'idagi metatarsal bo'g'imda demak sidikisota tuzlari to'planadi podagrada leshniyxan sindromi ham giperki bilan birga kechadi leshniyxan sindromi yuqorida aytib o'tgan qutqaruv yo'li fermentlarni mutatsiyasi bilan bog'liq rc mutatsiyasi va bu paytda qutqarib qolinmagandan keyin kliklar ko'p katabalzmga uchraydi sili kislota ko'p hosil bo'ladi va rc giperurikemiya kelib chiqadi ho'p birinchi bo'lib podagra haqida gaplashib o'tsak podagra mayda bo'g'imlar aynan birinchi navbatda oyoqning metatarsal bo'g'imda sidi kislota tuzlari to'planishi bilan kechadi sababi yuqorida sanab o'tgan giperurikemiya holati patogenezi qanday kechadi qonda sili demak ko'paygandan keyin mayda bo'g'imlarda va birinchi navbatda oyoqning metatarsal bo'g'imida natriy manourat tuzi shaklida to'plana boshlaydi va bo'g'imda natriy manouratni makrofaglar natriy manourat shaklida fagotsitlay boshlaydi lekin makrofaglar uni parchalab bilmaydi makrofaglar natriy m parchalab bilmagandan keyin makrofaglar sekin natriy manoata hisobiga shikastlanadi lizosomalar yoriladi lizosoma yorilgandan keyin lizosomal fermentlar makrofagni o'zini yemiradi birinchi ikkinchidan shu bo'g'im sohasidagi yon atrof to'qimalarni yemira boshlaydi bunda hosil bo'lgan turli xil qoldiq moddalar qolgan makrofaglarni qo'zg'atadi va qolgan makrofaglar yoki nobud bo'layotgan makrofaglar o'zidan monokinlar deb nomlanuvchi yallig'lanish mediatorini ishlab chiqaradi monokinlar interlikinlar ko'pchilik buni va ana shu monokinlar hisobiga yon atrofdagi immun hujayralar yanada ko'proq jalb qilinadi yallig'lanish o'chog'iga va bu yallig'lashni yanada kuchaytiradi Uratlar bo'g'imda padagra tugunlarini hosil qiladi tuzlar sekin to'planib to'planib oxiri padagra tugunlari yoki tofuslarni hosil qiladi keyinchalik tofuslar atrofidagi teri atrofiyalanadi yemiriladi va urat tuzlardan iborat to'plam kukun shaklida teridan chiqib turadi bo'g'im funksiyasi bu paytda to'liq izdan chiqadi agarda ana shu protsess buyrakda kechadigan bo'lsa ya'ni ura ya'ni shidi kislota tuzlari buyrakda to'plansa ular buyrak uradla toshlarni hosil qilishi mumkin mana bu yerda rasmlar keltirilgan oyoqning metatarsal bo'g'imida mana ə, yallangan bo'g'imda uratli tuzlarning to'planishi ya'ni tofusning hosil bo'lishi mana tofusni tashqaridan ko'rinishi yallangan bo'g'im qizargan shishgan holatda tashqaridan ko'rinib turibdi tofus terisi atrofiyallanmaganli uchun demak qizargan shishgan holatda ko'rinyapti klinikasi qanday bo'ladi ya'ni belgilari mayda bo'g'imlarda kuchli retsidiv og'riqlar bo'ladi ya'ni qaytalanuvchi og'riqlar ba'zan oyoq bo'g'imda hatto choychab tegib ketganda ham chidab bo'lmaydigan darajada kuchli og'riq bo'ladi va bu padagra krizi deyiladi o'zi kriz degani masalan istalgan kasallikni barcha belgilari maksimal darajada yuqori darajada yuzaga chiqishi hisoblanadi masalan gipertonik krizda gipertoniya kasalligining belgilari asoratlari demak eng yuqori darajaga chiqadi padagra krizida ham shunday ho'p podagra krizi a, bir necha oyda bir marta takrorlanib turishi mumkin bir necha marta va vaqti bir necha soat bo'lishi mumkin ya'ni har kimda har xil bo'ladi ko'pincha diagnoz qanday qo'yiladi kasallikni tashxislash uchun qondagi sidi miqdorini analizatorlar yordamida tekshirish va tofuslarning aynan podagra ya'ni oyoq bosh barmog'ida bor yo'qligini tekshirish asos qilinadi diagnozda davolash davolashda sidik kislotani hosil qiluvchi ya'ni pui katabolizm qiluvchi asosiy fermentni ingibillash kerak va buni ingbillash uchun bizda allaprinol febuksastat tapirassta kabi dorilar qo'llaniladi yoki sidik kislotani demak sidik bilan chiqarilishini kuchaytiradigan dori vositalarini berishimiz mumkin ularga benziaderon lesinurat va sulfin dorilarini misol qilishimiz mumkin hop har bir podagra kasalligida doimo dieta birinchi o'rinda turadi sabab pui manbasi bu go'sht mahsulotlari ana shu go'sht mahsulotlarini albatta dietada kamaytirishimiz ya'ni ratsiondan chiqarishimiz yoki kamaytirishimiz kerak bo'ladi ikkinchi kasalligimiz leshnixan sindromi lesnixan sindromi giperurikemiya bilan kechuvchi og'ir kasallik hisoblanadi va x xromosomaga birikkan retsessiv tipda irsiylanadi x xromosomaga birikkan retsessiv kasalliklar bilamiz erkak kishida ko'proq ya'ni o'g'il bolalarda ko'proq yuzaga chiqadi sabab y bilan birikib retsessiv bo'lsa ham yuzaga chiqaveradi bittagina gen hop sababi qutqaruv yo'li fermenti aynan gipoksantin guanin guanim fosfaribazil transfeazni mutatsiyasi hisoblanadi shuni hisobiga demak saqlab qolinmaydi ko'proq katabolizmga uchraydi va oxirgi mahsulot bo'lgan sidi kislota organizmda ko'payib to'plana boshlaydi prinuklidlari kamayib ketadi birinchidan va bu purinli ochlikni keltirib chiqaradi va shuning uchun ham nuklyotid kamaygani uchun dnk rnkni rivojlanishi kamayib organizmni o'sishi rivojlanishi pasayib ketadi ayniqsa embrogenez davrida aynan fermentda rs mutatsiya bo'lgani uchun miyani rivojlanishi pasayib aqliy faoliyat pasayib ketishi mumkin og'ir holatlarda mikrosefaliya yoki tabiiy abort ham bo'lishi mumkin agarda fermentda tug'ma mutatsiyalar juda ko'p foizda bo'lsa ya'ni ferment to'liq mutatsiyaga uchrasa fermentda kam mutatsiya bo'lsa endi bu sekin rivojlanishi mumkin belgilar ho'p qanday belgilar bo'ladi yuqorida aytganimizdek nukleotidlar yetishmaganligi uchun birinchidan aqliy faoliyat izdan chiqadi ikkinchidan nukleotidlar parchalanishda sidi oshib ketganligi uchun sidi kislota chaqirishi mumkin ho'p shunga ko'ra neyro psixik disfunksiya kuzatiladi dastlab neyro psixik disfunksiya aqliy faoliyat buzilishi bilan bog'liq masalan bunday bemorlar jahldor bo'ladi serebral falajlar kuzatilishi mumkin harakat yo'q bo'ladi o'g'il bolalarda lab til va barmoqlarni tishlab qonatish holati kuzatiladi jahldorlik hisobiga neyro motor disfunksiya bo'ladi neyro motor disfunksiya bu bo'g'imlardagi muammo hisobiga bola emaklamaydi allaqachon tufuslar rivojlana boshlagan bo'lishi mumkin ko'pchilik bo'g'imlarda nutq buziladi harakat nervlariga yaxshi impuls bormaydi gipotoniya bo'ladi qon bosimi past mushaklar tonusi past bo'ladi hop demak bu leshniy sindromi endi лечнийxан sindromida neyropsixik disfunksiyani to'liq davolashni iloji yo'q allaqachon o'zgarishlar bo'lgan lekin jahldorlikni pasaytirish uchun tinchlantiruvchi dori vositalari ya'ni antidepressantlarni qo'llashimiz mumkin bo'ladi va giperrukimiya hisobiga yuzaga keluvchi podagra kasalligini Uh, yuqorida ko'rib o'tgan davolash usuli bo'yicha yo'qotish mumkin lekin uh, bunday bemorlar ko'pincha erta davrlarda uh, hayotdan ko'z yumishi mumkin sabab kasallik rs uh, rsi mutatsiyani to'liq yo'qotmasak baribir purinlar yetishmovchiligi kuzatiladi purin tashqaridan beradigan bo'lsak ularni katabolizmi hisobiga baribir podagra kuchayib ketishi mumkin ya'ni to'liq yordam bera berolmaymiz bunday bemorlarga Xo'p, endi keyingi mavzumiz pirimidin nukleidlarni metabolizmi Pirimidinlarni dastlab sintezidan boshlasak pirimidinlar sintezi karbamoyl fosfat sintetaza 2 fermenti yordamida boshqariladi ya'ni shu ferment asosiy ferment hisoblanadi Pirimidin nukdlar sintezida demak karbonat amgidrid va glutaminning ammiyagi yoki umuman olganda ammiak demak reaksiyani boshlab beradi aktiv energiyasi hisobiga karbonat angidrid va glutaminni ammiaia qo'shiladi va karbamoyl fosfat hosil bo'ladi mana ammiak glutaminniki mana karbotaidin o'zi uglerodi va mana bu yerda atfni fosfati Xo'p. hosil qiluvchi ferment karbomoil fosfat sintetaza 2 hisoblanadi Eslamizda bo'lsa karbomoil fosfat sintetaza 1 arnetin sikldan muhim ferment edi Xo'p. endi karbomoil fosfat hosil bo'lgandan keyin aspartat karbamoyl transferaza fermenti yordamida aspartat bilan qo'shiladi va karbamoyl aspartatga aylanadi karbamoyl aspartat keyinchalik degidroarotaza fermenti yordamida halqasimon shaklga o'tadi va digidroarotatga aylanadi degidroarotat keyinchalik degidroarotat dgid hisobiga bu yerdan demak ikkita vodorodni chiqarib yuboradi va qo'shboq hosil bo'ladi natijada bu yerda aratatni o'zi hosil bo'ladi aratatni o'zi aratat keyinchalik Arat, aratidin besh monofosfat sintetaza fermenti yordamida yoki aratidil fosfaribazil transferaza fermenti yordamida fosfaribazil perofosfat bilan birikadi ya'ni pentoza qoldig'i bilan birikadi aratat natijada aratidil monofosfat hosil bo'ladi yoki qisqartirib amf aratidil monofosfat aratidil monofosfat keyinchalik aratidil dekarbakslaza fermenti yordamida demak yani de mana bu yerdagi ortiqcha karbaks gruppasini yo'qotadi ya'ni dekarbaksilanishga uchraydi shuni hisobiga demak u uridin monofosfatga aylanadi ya'ni mfga aylanadi demak aratidil monofosfatni hosil qiladigan fermentimiz demak fasparibazil aratidil transferaza fermenti bilan aratidil dearbaka fermenti birgalikda umf sintaza deyiladi sabab shu ikkisi umfni hosil qilyapti va u aslida ham bitta fermentni ikkita aktiv markazi hisoblanadi ho'p shu reaksiyalar yordamida demak umf hosil bo'ladi endi uh, umfdan asosan timin va sitozin nuklosiklari sintezlanadi qanday qilib deydigan bo'lsak uh, buni hozir reaksai ko'rib o'tamiz dastlab dnkga xos nukloiklar sintezi qanday kecishini ko'rib o'tsak umumolganda riboza saqlovchi nukleotidlar ya'ni rnkga xos nukleotidlar dnkga xos nukleotidlarga aylanishi uchun demak uh, o'zini riboza, ribozasini dezaksi ribozaga aylantirish kerak ya'ni bitta kislorodni chiqarib yuborish kerak bu kislorodni biz ribonukletid uh, reduktaza fermenti yordamida chiqarsak bo'ladi ribonukleotid reduktaza fermenti ribanukleotidlar uh, tarkibidagi demak bitta kislorodni chiqarish uchun tioredoksin ikkita vodoroddan foydalanadi terredaksin oqsili demak o'zini vodorodini berganda bu yerda ribonukleotidlarni bitta kislorodi qo'shiladi vodorodga va suv hosil bo'ladi natijada ribonukleotidlar dezaksin ribonukleodidlarga aylanadi teredaksin esa vodorodsiz qoladi endi tioredoksin vodorodsiz shakli ter reduktaza yordamida qaytadan vodorodga birikishi mumkin aynan bu yerda manba nadi hash ikki hisoblanadi aynan pentoza fosfat siklidagi demak shu yo'l orqali rnk nukleitlari dnk nukleotidlarga aylanishi mumkin endi bizda de, dnk ga xos demak dnk xos xos aynan organizmda mavjud bo'ladigan bo'lsa masalan dezaksid atef dezaksi adenai yoki adenazin dezaksi ribonukletid trifosfat ana shu atef dezaksi ribonukloid shakli ko'p bo'lsa bu ribonukleotid reduktazani pasaytiradi faolligini natijada rnk nukleotidlari dnk nukleotidlariga aylanmaydi yuqorida avvalgi darsimizda ko'rib o'tgan edik adenazin dizaminazani rs nuqsoni aynan adenazin dizaminazan rsi nuqsonida ana shu dnk nukleotidlari parchalanmay d atf organizmda to'planadi va dnk nukloetlari hosil bo'lishini bloklaydi shuni hisobiga immun hujayralar bo'linishi pasayib og'ir immun tanqisligi kelib chiqar edi o'tgan darsimizda ko'rdik xo'p endi uratsilni o'zi qanday qilib dnk nukleotidlarga aylanishi mumkin ya'ni temin yoki sitazinga dastlab uratsil xuddiki mana bu reaksiyalar yordamida dezaksi aylanadi dezaks manofasfat keyinchalik demak o'ziga tetragidrofalatning faollangan shakli ya'ni n besh n o'n mit, a, metilen tetragidrofalatdan metil gruppani oladi ana shu umfga bittagina metil gruppa biriksa u timinga aylanadi ya'ni dezoksid timidin monofosfatga aylanadi xo'p ferment bu yerda timidilat temidsinaz deyiladi ko'rib turganimizdek vitamin b 9 dnk nukleotidlari hosil bo'lishida ham katta ahamiyatga ega shuning uchun hujayra bo'linishida ham ahamiyatga ega desak bo'ladi va aynan homiladorlarda vitamin b 9 ya'ni folik kislotani berilishini sababi ham shu dnk normal hosil bo'lsa embrion hujayralar normal bo'linadi va embrogenez yaxshi kechadi endi o'sma hujayralarda tartibsiz bo'linishni yo'qotish uchun biz ana shu masalan tetrogidrofalatni analoglari metatreksatni berishimiz mumkin yoki uridin monofosfatni analogi besh ftor uratsilni berishimiz mumkin ana shu orqali demak timi, timinga aylanishi pasayadi natijada demak dnk rnk hosil bo'lishi buzilishi mumkin va o'sma hujaylalarni bo'linishini shu yo'l orqali pasaytirsak ham bo'ladi ikkinchidan bu yerda tetrogidrofalat gidrofalatga aylanadi vodorodlari ketgandan keyin degidrofalat keyinchalik degidrofalat reduktazsiya yordamida qaytadan tedrogidrofalatga aylanadi mana shu tedrogidrofalatga aylanish jarayonida ingibirch metatreksatni bersak ham organizmda foliyni miqdori kamayadi faol foliyni miqdori natijada dnk nuktoidlari hosil bo'lishi pasayadi ya'ni o'sma kasalliklari yoki yalig'lanish kasalliklarida besh ftorasil yoki metatreksatla berish maqsadga muvofiq bo'ladi xo'p endi Pirimidin nukleoiklarni katabolizm katabolizmi haqida gaplashib o'tsak pirimidin nukloitlarni katabolizmi quyidagi reaksiyalar bo'yicha kechadi masalan sitazin dastlab dezaminlanadi va uratsilga aylanadi o'zi sitazinni uratsildan farqi bittagina guppa. Xo'p, sitazin uratsilga aylanadi dezaminlanib, keyin uratsil o'ziga ikkita vodorodni biriktiradi ya'ni gidrogenlanib, digidrouratsilga aylanadi Digidrouratsil esa keyinchalik beta alanin hosil qiladi parchalanib qolgan qismi esa to'liq parchalanib ketib va ammiakka aylanadi ya'ni halqa sochiladi bu yerda degidroat temin dastlab o'ziga vodorodni biriktirib degidrotiminga aylanadi degidratimin keyinchalik halqasi ochiladi b yerda aminomin keyinchalik metilmaiy kuinzimaga aylanadi yana parchalanib metil maloiy esa izomerlanib suksinil kuyinzmaga aylanib to'liq parchalanib ketadi bu sitazin va teminni parchalanish yo'li edi endi pirimidin sintezidagi buzilish bilan bog'liq arotat asiduriya kasalligi haqida gaplashib o'tsak dastlab pirimidin sintezi haqida mana ozgina to'xtalib o'taylik ya'ni takrorlab olaylik mana pirimidin nuklodlar sintezi demak gulutamin va karbotogdiddan boshlanadi ya'ni organizmda ammiak mavjud bo'lsa va karbontogid mavjud bo'lsagina undan pirimidinni sintezlay oladi karbomoil fosfat sintetaza ikki fermenti endi oxirgi bosqichda mana bu aratatni umfga aylantiruvchi umf sintaza ya'ni mana de. bu ikkita fermentni olishimiz mumkin umf sintaza deb demak ana shu fermentlarni ahamiyati juda judayam katta agarda umf sintaza ishlamasa aratatni miqdori oshib ketadi to'planadi organizmda shuning uchun ham bu keyinchalik qon va siydikda oshib aratat asiduriya kasalligiga olib kelishi mumkin ya'ni asosiy muammo bu yerda umf sintazani muammosi bo'ladi aratat asiduriyada ikkinchidan agarda organizmda ammiak oshib ketsa nima bo'ladi organizmda ammiak oshib ketgan vaqtida ammiak bilamiz glutamatni glutaminga aylantiradi va glutamin ko'payadi glutamin ko'paygan vaqtda ham demak glyutaminni ko'payishi bu yerda aratat hosil bo'lishini kuchaytiradi va umef ham oshib ketadi organizmda umef oshib ketadigan bo'lsa umef mana bu ə, umef sintazini bloklab aratat bosqichida qolib ketadi sintezi ya'ni organizmda ammiak oshgan vaqtida ham demak aratat asiduriya kuzatilishi mumkin farqi agarda umef sintezi yetishmasa umef miqdori kamayadi organizmda amak oshib ketib amf umef sintazi ishlab turgan vaqtida esa ameak oshib ketadi va umef ham oshib ketadi ya'ni farqi shunda ho'p endi o'zini batafsil gaplashib o'tsa pirimidin nukloodlar sintezida aratat kislotadan umef sintezi izdan chiqadi ya'ni aratat umefga aylanmaydi va aratat kislota o'zi to'planadi qon va suyakda oshib ketadi sababi umf sintazaning rc nuqsoni hisoblanadi avtosoma retsessiv kasallik hisoblanadi bu endi patogenzi qanday kechadi arotat kislota omfga aylanmaganligi uchun qonda va sidikda demak aratat kislota oshib ketadi qonda va sidikda aratat kislota oshib ketgan vaqtida u sidikda masalan sovuqda siygan vaqtida sidikda ignasimon kristallarni hosil qiladi lekin e, organizmni o'zi uchun arotatnin hech qanday zararli ta'siri yo'q shunchaki aratat umfga aylanmagani uchun umumiy organizmda kamayib ketadi va umf sintezlanmaganligi uchun oshlik yuzaga keladi sabab pirimidin peimilani barchasi uchun manba hisoblanadi bunda pirimidin nuklelarni dnk ga bog'liq shakllari ham kamayib ketadi va hujayralarning bo'linishi izdan chiqadi bo'linish va o'sish izdan chiqqanligi uchun jismoniy aqliy zaiflik yuzaga keladi ikkinchidan bilamiz suyak iligida o'zak hujayralar bo'ladi o'zak hujayralar sekin asta bo'linib maydalashib maydalashib oxir oqibat yetuk ertirastidlarga aylanadi masalan endi agarda nukleotidlar yetishmasa ana shu ertirastid yetilish bosqichidagi tosh hujayralar bo'linmasdan qolib ketadi bo'linmasdan qolib ketib yirikligacha qolib ketaveradi o'lchami sekin asta kichiklashib boradi bo'lingan hujayrani eras shuning uchun ham kichik bo'ladi o'zak hujayraga nisbatan endi u nukletid yetishmasa to'liq bo'linmaydi va yirik bosqichda qolib ketadi va yirik bosqichda qolib ketgan erta o'tmish toshi to'liq o'zini funksiyasini bajara olmaydi va anemiya yuzaga keladi hujayra katta bo'lganligi uchun megablastik anemiya deb nomlaymiz ana shu kasallikni ho'p diagnoz va davolash qanday kechadi siydikda sutkasiga bir yarim gram rtakisloa chiqadigan bo'lsa demak bu asiduriya kasalligini diagnozlashga sabab bo'ladi normal holatda bir yarim milligrammgacha chiqadi ratat kislota davolashda butun umr davomida utef berish kerak bo'ladi sabab aratat kislotani organizmga zarari yo'q lekin utef yetishmayapti aratat ga aylanmaganligi uchun shuning uchun ham butun umr davomida demak utef berib yurishimiz kerak bo'ladi u sulfatlangan shakllari bor va boshqa shakllari bor ho'p giper amonimiyada ham perimidila sintezi oshib ketadi va aratat asiduriya kuchayishi mumkin yuqorida tushuntirdim agarda giper pirimidin sintezini oshirib aratata seduriyaga sabab bo'layotgan bo'lsa bunda perimedin oshlik kuzatilmaydi sabab giper bor vaqtida hamma vaqt ham umf sintezida defekt bo'lmaydi shunchaki umf sintezi kuchayib ketganligi uchun umf arotatni mfga aylanishni bloklaydi va aratat oshadi bu vaqtda perimedin oshlik bo'lmaydi va megaplastik animiya ham bo'lmaydi lekin aratata sya bo'ladi demak bu giperamonimiya sababidan kelib chiqqan bo'lgan taqdirda hop endi padagranni davolashda qo'llanadigan allaprinol dorisi ham utep sintezidagi reaksiyani aynan aratidil dekarboksilazani bloklash xossasiga ega shuni hisobiga aratat aylanmay aratat asira kelib chiqishi mumkin padagranni davolash uchun allaprinolni ko'p qo'llasak demak u aratat asiduriyaga olib kelishi mumkin